Siqilma jigar, hammani ham davri bor. Kimgadir erta kelsa, kimgadir kech keladi. Soliha qiz qidirguncha g'ayur nimaligini bilib oling, yigitlar. Alloh uchun o'ralgan hijob ijtimoiy tarmoqlarda daydimaydi. Ko'p qizlar shaharli bolalar zo'r deydi. Ey qizlar, shuni unutmanglar. Bo'rilar shaharda yashamaydi. Agar bizni boshimizga tushgan kulfat itni boshiga tushsa bormi? Allaqachon infarkt bo'lib o'lib ketardi. Ha, ustoz. Siz itdan ham baquvvatsiz. Bu hayot o'tkinchi, lekin katta dars ekan. Man bersam qarz emas, u ular bersa qarz ekan. Har qadamda do'stimdan o'zim bilmay pand edim. Do'st deganim do'st emas, faqat onam do'st ekan. Yo'q ekan menda yurak, menda yo'q ekan ko'ngil. Ular sevsa sevgi ekan, u man sevsam havas ekan. Bo'rilar hech qachon sentrga kelolmaydi. Nima uchun? Sentrda sherlar bor, sherlardan qo'rqadi. Iya, bo'rilar jim yurganiga sherlar na'ra tortib qoptimi yoki qafasning egasi o'lib qoptimi? Gavdangga ishonib karillama, jigar. Bo'rining jussasi kichkina bo'lishi mumkin, lekin yuragi sanga ikkita keladi. Shuni unutma. Tvar. Borizga shukur deganlar borimizni unutib qo'yishdi. Xoin. Sanga kim bilan qayerdasan, sog'indingmi degan savol bermayman. Shunchaki mansiz baxtlimisan? Hayotim go'yoki kulgili bir manzara. Insonmiz, hayvondan farqimiz yo'q bir qara. Faqatgina chiroyli qizlar yoqadi degan gap faqat xunuk qizlardan chiqar ekan. Xavotirlanmang, siz chiroylisiz. Biz pul orttirmaymiz. Biz do'stlar orttiramiz. Agar sevgi o'yin bo'lsa, men yutqazdim. O'zimga bir mozor qazarkan bo'rim. Men umr bo'yi mehnat qildim, o'g'lim, lekin kimlarningdir musiqasiga o'ynashni istamadim. Masxaravozi bo'lishni ham xohlamadim, til yog'lamalik qilib. Qo'g'irchog'i ham bo'lmadim. Bundan afsuslanmayman. Bu meni hayotim. Doim doim hayot bir quti konfetdek gap derdilar. Ichidan senga qanaqasi nasib qilishini oldindan bilolmaysan. Yoningizda bo'lganimizda qadrimizga yetmasangiz, qadrimizga yetganingizda yoningizda bo'lmaymiz. Havo yetmasa yetmas, dardlarim ketmasa ketmas, tashvishlarim bitmasa bitmas, ota-onam sog' bo'lsa bas.